Shu gruppamizni adminini, прямой водитель larni o'zini старший si nomerlarini qoldiramiz akalarni. Mana shu ikkita mashinamiz nimadan, Moskvadan qaytyapti mana. Itam olibdi mana, akalar. Pochtaga itam olingan mana. Katta ekan. Prado mana mashina. Четкий. Ketilyapti mana, musofirda aka ukalarimiz qaytyapti mana, xudo xohlasa. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Captivamiz Vodiyniki. Largusimiz ham Vodiyniki. Captiva ham Vodiyniki, aka ukalar. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, aloqaga chiqib, bog'lanib kelsalar bo'laveradi, aka ukalar. Четкий, идеальный состояние dagi Captiva, Largus, Cobalt, shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, batafsil ma'lumotlar olasizlar, aka ukalar. Четкий Cobalt ham Vodiyni Cobalti mana. Shopirimiz ham chiqdi уже, mana damni oldik. Bizni mashinamiz ham turibdi mana. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, shu ekranlarga nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, aziz vatandoshlar. Ishonchli nomerlar ekranga qoldiramiz. Naval Moskvadan ham bor, O'zbekistondan ham bor mashinalarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Laykni, подписка ni bosishni unutmang. Tanish bilishlarga uzatinglar, akalar, story qilaringlar. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz mana. Четкий, идеальный состояние dagi mashinalar, akalar. Золотой koronadan qarzi bor. Загран pasportini yo'qotib, qizil pasportini, musofirda ishlab yurgan akalarimiz. Qizil pasportini yo'qotgan bo'lsa ham, ko'k pasporti bo'lsa, ko'k pasport bilan olib kelamiz. ID karta o'tmaydi. Ko'k pasportni o'zi bo'lsa, olib kelaveramiz, akalar. Xudo xohlasa, hozir ikkita Cobalt sherigimiz. Mana bu, mana o'zim mashinalar, akalar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Behijolat bog'lanib ketsalar bo'laveradi, akalar. Mana klientlar dam olib o'tiribdi mana. Klientlar o'tiribdi mana shu yerda. Dush, push hamma yo'q bor. Yo'lda sharoitlar yaxshi, xudo xohlasa, akalar. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Bog'lanib ketsalar bo'laveradi, akalar.